Cüda, Malin katta bo'lib ketibdi-ku dada bora. Beklik buyursin. Buyursin. Bu yangi hukumatlar yana bironta etkipetigan topib berishga qurbi yetmabdi-da. Gaping bo'lsa gapir. Vaqtimiz yo'q. Ota bobodan qolgan udimni bunday qilmaydilar. Mehmonga bir piyola choy berilar edi. Yo, hukumatlar yana shunga ham qurbi yetmaydimi? Jar bo'yida bir kulba. Kimlar yashaydi unda? Erta kech mehnat bilan, chol qizi Zumrad bilan, yalla yurohat bilan, onasi qimmat bilan. Saflaninglar bolalar. Mashg'ulotni davom ettiramiz. Bola qolinglar don bolalar. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n. Qiziq.